Tinchlik nima? Bugungi tinchlikdan qalbingiz xotirjammi? Qalblar xotirjam bo'la olmagan tinchlik, tinchlik deb nomlanishga loyiqmi? Jamiyatimizda tinchlik degan tushunchaga yopishib olish shunchalar ommalashtirildiki, tinchlik uchun degan shiorni o'zlariga bayroq qilib olib, uning ortida istagan razilligini yashirib olgan manfur kimsalarning omadi chopdi. Bu manfur kimsalarning og'izlaridan tinchlik degan so'zning tushmay qolganiga aldangan xalq, ularning asl maqsadlari nima ekanligi to'g'risida fikrlamay qo'ydi. Hatto shu xalqni qoni to'kilganda ham bir necha bor berilgan va'dalar bajarilmay, aldanganligi fosh bo'lsa ham tinchlik deb aytilgan mana shu shiorga yana va yana umid bilan ko'z tikaveradigan bo'lib qoldi. Bu holat esa aytib o'tganimizdek manfur kimsalarning ishtahalarini yanada ochib yubordi. Aslida ana shu manfur kimsalar bu xalqni aldanishga, yolg'on ekanligini bilib tursa ham umidlanishga o'rgatib, barcha narsalardan ko'z yumib, vahshiy hayvonning iskanjasidan qochayotgan inson singari faqat tinchlik, tinchlik, tinchlik deydigan bo'lib qolishi uchun harakat qilishdi. Tinchlik degani nima? Ustimizda diktator rejimi qonimizni so'rib tursa ham, shu boshqaruvga rozi ekanligimizni bildirib, boshimizni egib turishimizmi? Tinchlik degani o'z e'tiqodimiz bo'yicha amal qilishga cheklovlar qo'yilsa ham, sukut qilishimizmi? Tinchlik degani bahordan to qishgacha paxta dalasida sarson bo'lish, ta'lim va tibbiyotga e'tibor qaratmay, tibbiyot xodimlari va o'quvchilarning tekin mardikor sifatida ishlashlarimi? Yoki 1999 yil 16 fevral va 2005 yil Andijon voqealari hukumat istaganidek talqin qilishimiz, hukumat istamagan tomonga e'tibor qaratmasligimizmi? Yoxud milliy xavfsizlik xizmatlari, ichki ishlar bo'limi kabi kuch organlaridan oyoqlarimizni qaltiroq tutadigan darajada qo'rqishimizmi? Bir to'da zo'rvon zolimlar mamlakat hududidagi istalgan sohani monopoliyalashtirib olishi-yu, xohlagan vaqtlarida korxona va zavodlarni mamlakat aholisi uchun muhim bo'lishiga qaramay, sun'iy bankrotlik holatiga tushirib, chet el sarmoyadorlariga sotishimi? Qisqacha qilib aytganda, bu hukumat nazarda tutayotgan tinchlik qanday bo'ladi? Bu borada fikrlayotgan insonlarni qiynaydigan savollar ko'plab topiladi. Bu savollarga javob topishga harakat qilish kerak. Bu savollar ustida fikrlash kerak. Bu savollarning javobini izlash jarayonida hukumat tomonidan o'ylab topilgan yolg'onlar iskanjasiga tushib qolmaslikka harakat qilish kerak. Ana shu yolg'onlar butun bir jamiyatni o'z e'tiqodidan boshqa tomonga burib yubordi. Ya'ni bu jamiyatdagi ko'p insonlar musulmon bo'la turib, islom shariatida barcha muammolarga yechim bor deb ayta olmaydigan, lekin tinchlik bo'lsa barcha narsa bo'ladi. Avvalo tinchlik degan jumlani baralla aytishni kanda qilishmaydi. Albatta bu gaplarimizdan bizni tinchlikni yomon ko'radi degan xulosa kelib chiqmasligi kerak. Lekin hukumatning aldovlarga uchgan insonlarning ko'pchiligi islom shariatidan ko'ra tinchlikni muhim deb ta'rif va tavsif qilishlari ko'pchiligimizda noto'g'ri tushunchalarni vujudga keltirdi va keltirmoqda. Hukumat va uning xizmatchilari jamiyat ongiga singdirishlari bo'yicha o'z haqqini talab qilish, adolat uchun kurashish, o'z e'tiqodi bo'yicha yashashga intilish ham tinchlikka rahna solishdir. Demak, ular xohlayotgan tinchlik o'z haq-huquqlaridan voz kechgan xalqning sukuti. Adolat uchun kurashmaslik va zulmlarga ko'nikish yoki shu zulmlarni xuddiki ko'rmayotgandek ko'z yumish yoki e'tiqodi talab qilgan amallarni bajarishdan uzoqlashish. Shu o'rinda yana savol tug'iladi. Bu xalqqa tinchlik kerak ekan, lekin o'z haq-huquqi, adolat kerak emasmi? Insonlarning haq-huquqlari ta'minlanmasa, adolat bo'lmasa, bunday holatda qanday tinchlik bo'ladi? Tinchlik shiorini niqob qilib olgan bu hukumat mana shu shior ostida xalqni aldab, haq yo'lga da'vat qiluvchilarni tinchlikka rahna solmoqda deya jamiyatga yomon ko'rsatishni o'ziga kasb qildi. Aslida esa adolat bo'lmagan, zulmga botgan boshqaruv ostidagi jamiyat qanday qilib tinch bo'lishi mumkinligi shu yolg'onlarga ishonayotganlarning xayollariga ham kelgani yo'q. Ha, bugungi holat tinchdek ko'rinishi mumkin. Lekin bu yolg'on tinchlikning ortida ko'r-ko'rona tobeylik, mutelik, mazlumlik va shu xalqning xorligi yashiringan. Nahotki shunday zulmlarga to'lgan yolg'on tinchlik bizga kerak bo'lsa. Axir bu asli tinchlik emas-ku. Bugungi holat zolimlarning manfaati uchun kerak bo'lgan va ular tinchlik deb nomlab olganidan boshqa narsa emas. Hukumat o'zining zulmli boshqaruvini yanada mustahkamlash uchun jamiyatni islom diniga da'vat qilib insonlarni uyg'otmoqchi bo'lganlarga qarshi jinoyatkorona harakatini kundan-kunga kuchaytirib, musulmonlarga nisbatan adovatini ochiq-oydin ko'rsatib, o'z dushmanligini shiddatli tarzda goh yashirib, goh oshkora davom ettirib kelmoqda. Islomga dushmanligini yashirish uchun o'zini tinchlikni saqlashga harakat qilayotgandek ko'rsatishi hukumatning yolg'onlaridan biridir.
İslom hech qachon tinchlikni buzuvchi omil sifatida namoyon bo'lgan emas. İslomni ko'tarib chiquvchilar adolat tiklanishi uchun zulmni yo'qotish maqsadida zolimlarga qarshi kurashadi. Jamiyatimizdagi kurash esa islomga da'vat qiluvchilar bilan zolim hukumat o'rtasidagi kurashdir. Da'vatchilarning maqsadi tinchlikka rahna solish emas, aksincha da'vatchilarning maqsadi pok islomiy hayotni jamiyatimizda hukmron qilishdan iboratdir. Ularning faoliyati aynan mana shu maqsadga qaratilgan. Da'vatchilar islomiy hayot tiklanishini va barcha insonlarning haq-huquqlari poymol qilinishidan to'xtatilishini, zolimlarning mazlumlarga qilayotgan zulmlariga chek qo'yilishini va bizning boshqaruvimiz adolatli boshqaruv bo'lishini niyat qilishgan. Shuni bilishimiz kerakki, adolat faqat islom tuzumi tatbiqi bilangina tiklanadi. Asl farovonlik, qalblar xotirjam bo'ladigan tinchlik islom boshqaruvi ostida shakllanadi. Ustimizda islom tatbiq qilinishligi bilan nafaqat dunyoda balki oxirat diyorida ham yuksak martabaga erishish imkoniyati kengayadi. Islomiy hayotdan Alloh taolo rozi bo'ladi. Demak, bizga islomiy hayot kerak. Buning uchun islomiy yo'l bilan harakat qilishimiz vojibdir.